Va kuniga o'tishda qancha pul topishini aytib o'tamiz. Assalomu alaykum. Eng ko'p sotiladigan modellardan biri Tiger V samosval. Bugungi video qahramoni, chunki bu ko'p joylarda kerakligi bilan mashhur bo'lgan. Bu video davomida texnika qayerlarda ishlashi va kuniga o'tishda qancha pul topishini aytib o'tamiz. Bu texnikada aslida ko'p ishlar qilsa bo'ladi va hozirgi bozorda har kuni ishlar chiqadi. Kanyondan tortib to maishiy xizmatgacha. Xo'p, bu gap bilan nima demoqchiman? Bu tocha orqali sizlar ko'p assortiment yuklarni bemalol tashishsanglar bo'ladi. Bunga jonli guvoh bizning andijonlik mijoz Shohjahon akamiz bo'ladilar. Ularni aytishlari bo'yicha kuniga 1 milliondan to 1 million 700 ming so'mgacha sof foyda qilsa bo'lar ekan. Aka, средний 150 dollar o'rtacha. Topsangiz, maksimum 300 ham topsangiz bo'ladi, 200 ham topsangiz bo'ladi. 150 o'rtacha, 100, 150 kuniga. Va unaqa sof foyda bu. Солярка dan tashqari, солярка, малярка, расход, расход lardan tashqari. Aytib o'tish kerak, bu akamizda 5 yillik tajriba, o'ziga yarasha mijozlari bor. Ha, aytgancha, o'tgan hafta VUM konkursida aynan shu mijoz g'alaba qozongandi va 100 dollar sohibi bo'lgandi. O'zingizni byudjetingizni oshirmoqchi bo'lsangiz yoki texnikangizni yangilamoqchi bo'lsangiz, quyidagi raqamga aloqaga chiqing yoki kommentariyaga plyus belgisini qoldiring. O'zimiz sizga aloqaga chiqamiz. O'zingizni asrang.